savollar.islom.uz veb sahifasi yangi ko'rinishga o'tkazildi. Sahifa sodda, qulay va eng asosiysi yuklanishda tezkordir. Keling endi sahifa ko'rinishi bilan tanishib chiqamiz. Veb sahifaning yuqori qismida quyidagi bo'limlar va tugmalar bor: qoidalar, ma'lumotlar, savol berish, kirish. Qoidalar bo'limida sahifadan foydalanish va savol berish odoblari qoidalari berilgan. Ma'lumotlar bo'limida savollar berilgan javoblarda uchragan ba'zi notanish so'zlar, atamalar, manbalar hamda ismi zikr qilingan shaxslar haqidagi ma'lumotlar berilgan. Savol berish va kirish tugmachalaridan foydalanish uchun savollar.islom.uz veb sahifasidan ro'yxatdan o'tish kerak. Ro'yxatdan o'tish foydalanuvchi uchun juda oson qilib qo'yildi. Ism, pochta manzili va parol tanlab, bir necha daqiqada ro'yxatdan o'tasiz. Shuningdek, endilikda sahifamizdan ro'yxatdan o'tish uchun mashhur ijtimoiy tarmoqlardan biriga a'zo bo'lsangiz kifoya. O'sha ijtimoiy tarmoqdagi nomingiz bilan savollar.islom.uz ga ulanishingiz mumkin. Veb sahifaning qidiruv xizmati ham takomillashtirildi. Endi bir ikkita kalit so'z bilan kerakli mavzuni osongina topa olasiz. Shuningdek, qidiruv xizmati orqali shu mavzuda ilgari berilgan savollarni ham ko'rish mumkin. Savollar ro'yxati kun, hafta va mavzular bo'yicha tartiblangan. E'tibor bering. Agar siz so'ramoqchi bo'lgan masala nozik bo'lib, savolingizni ham, javobingizni ham boshqalar ko'rishini istamasangiz, buning yo'li juda oson. Har bir savolni berishda uni shaxsiy yoki ommaviy deb belgilash mumkin. Shaxsiy deb belgilangan savollar va ularga berilgan javoblar faqat shaxsiy sahifangizda ko'rinadi. Shuningdek, biror savol-javobni o'zingiz uchun belgilab qo'ymoqchi bo'lsangiz, uni tanlab qo'yishingiz mumkin. Shunda ular tanlangan savollar bo'limida turadi.